İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus. Aytilmay izhor, aldadim akkor. Takror va takror, sarson namus. Qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, namussizlarga, yolg'on namus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan. Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tutilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. İhtiyat bol, ana bu yerlerde hem oyunu sen boladı. Tinchlikmi? Mehring jo'shib ketdi. Biram baxtlimanki. Siz farzandim yonimda bo'lsanglar bo'ldi. Menga boshqa hech nima kerak emas. Mana yoningdamiz. Hali zamon uchta bo'lamiz. Uchta emas, to'rtta bo'lamiz. To'rtta. Meni sevmasangiz ham mayli. Meni sevgim ikkalamizga ham yetadi. Nimaga unaqa gapirasan? Romantikani buzib. Ha. Har hafta mana shunaqa aylanishga chiqaylik, oilaviy. Keyingi safar dadajon bilan oyjonni ham olib chiqamiz. Nima deysiz? Yaxshi fikr. Haligi Abdulazizjon ham xursand. Qarang. Abdulazizjonni birorta bir sportga qo'yish kerak. Hali erta emasmi? Yo'q, e, nimaga? Ayni payt hozir. Xo'p. Siz nima deysiz shu? Axir uni otasiz-ku. Ko'zlaringni och. Nahotki shu chiroyli sochlaringni oldirib tashlasang-a? Boshqa ilojim ham bormi? Kel bu seni tasavvur qilyapman. Agar ustimdan kuladigan bo'lsang, qaralik. O'zimni bosishga harakat qilaman. Birinchi yaxshilab bu sochim bilan selfi qilaman. Keyin tagidan olib tashlaymiz. Alisher haqida nimadir deganding? Ha, unga qo'ng'iroq qilasan. Tez kelmasa, bo'lmasligini aytasan. Men o'z jonimga qasd qilmoqchiligimni va Alisherni so'rayotganimni aytasan. Voy, buncha gapni ishonarli qilib ayta olmayman. Ayta olasan. Qani bo'lunga qo'ng'iroq qil. Keladi deb o'ylaysanmi? Keladi, keladi. Sen qo'ng'iroq qil, faqat ishonarli qilib gapir, xo'p? Uf, nimalarni o'ylab topasan-a? Keyin kelganda xo'p nima qilamiz? Kelganda men sal aktrisalik qilib beraman. Bo'l. Xo'p, hozir. Jonim mana. Qarang, katta bo'lib qolgan-a. Tinchlikmi, Alisher aka? Hozir. Xo'p. Alo. Alo, Alisher aka, yaxshimisiz? Jasmin busemisan? Ha, men. Tez kelmasangiz bo'lmaydi, Alisher aka. Nima bo'ldi? Tushuntirib biroq gapir. Go'zal sochini oldirishga salonimga kelgandi. Hozir jonimga qasd qilaman deb tomirini kesmoqchi. Qayta-qayta sizni so'rayapti Alisher aka. Jasmin, uni tinchlantirishga harakat qil. Men hozir uzoqroqdaman. Harakat qilyapman. U tinmay yig'layapti. Meni eshitmayapti. Tez kelmasangiz bo'lmaydi. O'zini bir nima qilib qo'yadi. Go'zalni yaxshi bilasiz-ku. Bo'pti, bo'pti, men hozir boraman.
Bo'pti. Xo'p. Tinchlik mali sheraka. Haligi Gulnora ketishingiz kerak shunaqami? Ha, shunaqaga o'xshaydi. Tez bormasam bo'lmaydi, Gulnora. Bir odamni hayoti xavf ostida. Shunga go'zalmi o'sha odam? Yo'q, go'zal emas. Aldayapsiz. Gulnora, hozir gap talashadigan payt emas-ku. Juda shoshilayapman, bormasam bo'lmaydi. Mayli, bora qoling. Gulnora, menga qara. Gulnora menga qara deyapman. Sen xafa bo'lma, xo'p? Men hozir ataydan qilmayapman, ilojim yo'q. Boring dedim-u Alisher aka. Bo'pti, taksi bilan yetib olarsan. Bo'pti o'g'lim. Oyi, Maryam, oraylarda nima bo'lyapti bilmadim-u, lekin bu menga yoqmayapti. Bunaqa yurishinglarni bas qilinglar. Bu nima deganing, Farhod? Kelin men haqimda biror nima dedimi? Oyi, hech narsa degani yo'q. Men ahmoq emasman. Hammasini sezib turibman. O'zingdan o'zing gapirmasang kerak, kelin. Endi meni yomonlashga o'tdingizmi o'g'limga? Yomonlaganim yo'q, lekin hammasini aytdim. Hozir ikkingiz bir bo'lib meni ayblayapsizmi? Oyi, hech kim sizni ayblamayapti. Faqat mana shu xonadonda tinchlik bo'lishini istayman xolos. Boshqa hech narsa yo'q bu yerda. Oyim bilan sen bas qil. Innama so'zingdan ketibsan. Jin ursin seni. Shunchalikka borishing shartmi? Shart. Shunaqa qilishim kerak. Endi kimga qo'ng'iroq qilasan bilasanmi? Kimga? Farhodga. Yo'q, men unga qilmayman. Alisher kelsa ular bir-birini ko'rib, seni sezib qolishadi. Sezishmaydi. Sen aytganim qil. Qo'rqqanimdan Farhodga ham qildim deysan. Bo'pti. Sen Farhodga emas, uni xotiniga birinchi qilasan. Xotiniga? Ha, xotiniga. Nimaga telefoningni ko'tarmayapsan? Javob ber. Alo? Alo? Farhod akam bormilar? Tez telefonni bering iltimos. Farhod akamni kim so'rayapti? Men Go'zalni dugonasiman. U joniga qasd qilyapti. Tez bering telefonni. Menga desa o'lib ketmaydimi? Farhod akam yo'qlar. Voy. O'chirib qo'ydi. Mana endi hammasi boshlandi. Tomoshani zo'rini ko'rasan. Kim? Adashib tushibdi. Kim qildi dedim senga? Adashib tushibdi deb aytdim-ku. Nima, senga qilgan odam endi menga qilyaptimi? Eshitaman. Alo, Farhod, tez keling. Go'zal tomirini kesaman deb qo'rqityapti. O'lib qolishi mumkin axir. U meni qo'rqityapti. Iltimos, tez yetib keling. Qayerda? Meni salonimda. Hech qayoqqa ketmaysiz. U meni bemor. Menga umuman qizig'i yo'q. Nimaga? Oyi, Go'zal joniga qasd qilayotgan ekan. O'tir joyingga. Oyi, ketmasam bo'lmaydi. Bu yerda odamning hayoti haqida gap ketyapti. Tushunyapsizmi? Agar hozir chiqib ketsangiz, men ham bu uydan chiqib ketaman. Qaytib meni yuzimni ham ko'rmaysiz. Farhod. Kelin. Siz noto'g'ri o'ylamang. Uni bemori sifatida ko'ring.
Men bunaqa qila olmayman. Xayr. İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus. Aytilmayiz xor, aldadim akkor. Takror va takror, sarson namus. Oyijon, ketamizmi? Ketamiz. Xo'p. Yur. Ey odamzod bil, bo'lma noqobil. So'roqlar oxir, vijdonni nomus. Ishq mazorida, dil azorida, or bozorida, arzon nomus. Shayton isidan, nafs ovchisidan qocholmay qolgan jayron nomus. Manzili uzoq, ko'nglida tuzoq, mezbonim ushtoq. Nega unday qilyapsan, go'zal? Ey Xudo. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan, bugun kechilgani iymon mu nomus. Arzon, sarson nomus. Nima bunday qilasan? Keldingizmi Xudo? Ha, keldim opa. Qani o'tiring. Bu alkash eringiz hech narsa qilmadimi sizga? Yo'q, nima ham qilardi opa. Qo'lidan hech narsa kelmaydi. Endi nima qilmoqchisiz? Ajrashmoqchimisiz? Albatta ajrashaman. Humoyunjonni olib kelib olib, Nabiram bilan yashayman bundan buyog'iga. Mana buni to'g'ri o'ylabsiz, Quda. Boshidan shuna qilish kerak edi. Mayli kuya, opa. Lekin Gulnora meni kechirarmikan? Kechiradi. O'z onasini kechirmaydimi? Bu dunyoda hammamiz xato qilamiz. O'zim u bilan gaplashib qo'yaman. Shunday qiling. O'zi xijolat bo'layotganimdan bu yerda turishni ham turmaslikni ham bilmayapman. Shu desiz. Gulnoradan qochib yuribman o'zi ko'ziga ko'rinmay. Unday qilmang. U bilan gaplashib oling. Men ham aytadiganimni aytaman. Rahmat sizga opa. Ha. Unda kirib, oshxonada ovqat qilaylik. Gulnoraxon Alisher bilan aylanishga chiqib ketgan. Hamma ishlar o'zimga qolgan. Yura qoling. Ovqat qilaylik. Qayoqqa qarayapsan bolam? Amakiga qarayapman. Bu yoqqa keling. Keling. Assalomu alaykum, amaka. Qalaysan? Va alaykum assalom. Sen yaxshimisan? Yomonman. Yana bizni kuzatib yuribsizmi? Yo'q. O'tib ketayotgandim, ko'rib qoldim. Alisher qayerga shoshib ketib qoldi? Bilmayman. Bizni kuzatib qo'yish xohlaysizmi? Tushunmadim. Nimasini tushunmaysiz? Abdulazizjon bilan meni kuzatib qo'yasizmi, yo'qmi? Shuni xohlaysiz-ku, to'g'rimi? Sen Alisherga jahl qilib shu gapni aytyapsan-a? Nima farqi bor sizga? Hozir aynib qolaman. Xo'p, uzr, boshqa gapirmayman.
Kuzat koysam kuzat koyayım ben de. İçken misiniz? He, hazırım. Başka içmeyin, hop. Hop. Kettik. Kek kolini ver. Ey Xudo. O'zing sabr ber. Nima bo'ldi? Akajon, boshqa chidolmayman. Urmadimi ering? Yo'q, urganlari yo'q. Lekin qaynonam, erim ham o'zgarib qolgan aka. Nega ketding uyingdan? Aniqroq sababi bormi? Go'zalda aka. Ering yana o'sha bilan o'ralashyaptimi? Ha, birinchi marta emas aka. Faqat sizga aytmasdan yurgandim. Shuncha gapimga qaramasdan chiqib ketdilar. Baribir shu go'zalni oldiga ketdilar. Bo'pti. Yig'lama. U bilan o'zim gaplashaman. Ber. Bor, o'tir mashinaga. Bu yoqda. Alisher aka. Go'zal, go'zal. Go'zal, iltimos, ahmoqlik qilib qo'yma. Qani, qaychini menga. Go'zal, yo'q. Yaqinlashmang. Go'zal. Yaqinlashmang. Xo'p, xo'p. Men o'zimni o'ldiraman. Go'zal, to'xta. Men baribir o'lamanku. Nima qilaman vaqtni cho'zib? Men hech kimga kerak emasman. Yashagim kelmayapti. Sen menga keraksan. Yo'q. Go'zal. Doim menga kerak bo'lgansan. İltimos. Go'zal. Unday qilma. Keyin umrimni oxirigacha o'zimni kechirolmay aybdor his qilaman. Uni sen chaqirdingmi? Go'zal. Men qo'rqib ketganimdan chaqirgandim. Meni eshitsam. Sekin. Kelaqa. Go'zal. Ber. Bo'ldi. Hammas joyda. Gel. O'tir. Sekin. Mumkinmi? Xalaq bermadimmi? Keling, Rustamjon. Ishlayverib charchab ketmadingizmi? Ayyo. Qaytanga ishlasam chalg'iyman. Siz ishingiz tugadimi? Shunaqa. Menik tugadi. Shunga sizni oldingizga kirdim. Nega? Menda gapingiz bormi? Ha. Birga ovqatlansak degandim. Bu safar yo'q emasiz. Menimcha bu 100-chi marta sizni ovqatga taklif qilishim. Xafa bo'lmang, Rustamjon. Meni hozir umuman kayfiyatim yo'q. Aynan shuning uchun ham borishimiz kerak. Juda zo'r joyni bilaman. Kayfiyatingiz ko'tariladi. Uzr, Rustam, bora olmayman. To'g'risi, bugun meni tug'ilgan kunim. Kim bilandir nishonlashim kerak-ku. Bilasiz, meni hech kimim yo'q. Oy, tabriklayman. Esimdan chiqibdi. Hech qisi yo'q. Meni tabriklashmagan ekan ancha bo'ldi. O'rganib qolganman. Iltimos, Shahla. Yo'q demang. Axir bir kechlaymiz-ku. Men bilan ovqatlanishga boring. Xo'p, faqat tug'ilgan kuningiz bo'lgani uchun rozi bo'lyapman. Sizni tushundim. Xijolat bo'lmang. Unda ishlarimni tugatib olay, keyin chiqamiz. Sabrsizlik bilan kutaman. Xo'p. Xo'p. Ancha o'zi kelib qoldi. Men bora qolay, sen bor ekansan-ku. Kesatmasdan gapir faqat, Alisher. O'zing-ku chaqirishi bilan kelyapsan. Nima demoqchisan? Go'zalni shuncha qiynalgani kammi, Alisher? Qaysi yuzing bilan unga yana yaqinlashyapsan? Nima istaysan o'zing? Bu meni xohishim emas. Nima farqi bor, Alisher? Ikkimiz ham buni oxiri nima bilan tugashini bilamiz. Faqat go'zalni qiynalgani qoladi, xolos. O'zing nega bu yerdasan?
Sen hem onge menden kem azap verme gelse. Onge öyle mahçeydin. Esinden çıktı mı? Kamağdan çıkkanımda kol üçleş büyürgendiler. Mayla. Mayla. Bu geniş oldu. Şimdi bir malakke turşayım onge. Ben hiç hayırge gitmeyeyim. Düşünmadım. Güzelini sen kançalık sevsen, benim senden kem sevmeyeyim. Ben onu yalnız taşıp gitmeyeyim. Şaşma. Kolini ol Farhat. Tartmasan mı? Ey, haddini aşma. Yok al bu mesela uzun icabı bir amasligi mümkün. Yomon makr qilding-da, go'zal. Bechoralarni kirib kelishganda yuzini ko'rmading-da. Battar bo'lishsin. Ularga bu ham kam. Baribir-da, go'zal. Ikkalasini ham xotini bo'lsa. Menimcha noto'g'ri qilyapmiz. Ikkalasini ham xotinidan ajrataman. Hali qarab tur. Lekin bir savol meni qiynayapti. Alshir aka meni oldimga kelganini xotini bilarmikan? Agar bilmasa, u bilish kerak. Juda ham oshirib yuboryapsan, go'zal. Aytayapman-ku, ularga bu ham kam. Lekin maza qilyapman. Qara, ikkalasini bir-birini ko'rishga ko'zi yo'q. Nimani o'ylab qoldim bilasanmi? Shu paytgacha ko'r bo'lgan ekanman. O'zimga tegishli bo'lmagan narsaga egalik qilmoqchi bo'libman. Mana oxiri nima bilan tugadi? Nimalarni his qilayotganingni sezib turibman, go'zal. Lekin baribir ikki oilani buzishing yaxshi emas-da. Buni gunohidan qo'rqishing kerak. O'zi shundoq ham gunohim juda ko'p. Eng katta gunohim bilasanmi nima? Alshir akamni sevganim. Mayli, bularni o'ylama. O'zi bo'laring bo'lib turibdi. Baa, tutup aldım. Şimdi ben kaçama sen koyulsam yaptı mı? Kanı. Buldu, şarjladık. Galip Ake, buldu bu yağı gözümüz getemiz. Askerler yanı kızıbla oynasınlar. Yok bala canım, mümkünmez. Deden geçiş kere. Ama ken ketish kerak demoqchi edim. Mayli, xayr sog' bo'ling. Gulnora gaplashib olaylik, shoshma. Nima deysiz yana? Abdulaziz? O ana skameykan ko'ryapsan? Bor, o'sha yerda o'ynab tur, onang hozir boradi. Xo'p. Alisher bilan baxtlimisan? Gapir. Baxtliman. Unaqaga o'xshamayapti, aniqmi? Xo'p, baxtli bo'lmasam nima qilib bera olasiz? Ahvolingizni qarang. Bilaman. Unaqa ko'p narsa bera olmayman. Lekin qo'limdan kelgan faqat bitta narsa, u ham bo'lsa Abdulaziz otasi bilan o'tishga imkon bera olaman. Endi bunaqa gaplarning keragi yo'q, qolpaga. Men Alshir akam bilan juda ham baxtliman. Boshqa hech nimani keragi yo'q. Tushundingizmi? Mayli, sen yana bir o'ylab ko'r, men har doim mana shu fikrimda qolaman. Sen tushunmayapsan, Gulnora. Bolam o'zini otasi bilan o'sishi kerak. Sen uni tirik yetim qilma. Yaxshilab o'ylab ko'r. Assalomu alaykum. Tavba. Oxirgi paytlarda yoqtirmagan odamlarim eshigimni qoqib kelyapti. Ha? Xo'sh. Nima deysan? Dadam bilan gaplashib olsam bo'ladimi? Kim bilan? Dadam bilan. Ising joydami seni? Nimalar deyapsan o'zi? Bizga qilgan ishlaring nima, esingdan chiqdimi?
Hammasi esimda. Meni kechiring. Sen menga yalinib yolvorsang ham, seni kechirmayman men. Tushundingmi? Xudoga solib bo'lganman seni. Xola, mana shu gunohlarimni jabrini tortyapman. Gaplashishga ruxsat bering. Ruxsat bermayman. Nima masalada kelding o'zi? Birinchi menga aytasan, menga yoqsa, keyin kirgizaman. Xo'sh. O'zlariga aytganim ma'qul. Men bu yerga kelishni juda ko'p o'yladim va nihoyat kuch topib keldim. Bugun nimaiki aytsam, bu sizlarning foydangizga. Unda mayli, yaxshi kirasan. Qara, agar biror bir yomonlikni o'ylab qo'ygan bo'lsang, seni tinch qo'ymayman men, tushundingmi? Xo'p. Nasıl? Sen çıkıp dur. Kanı bunu mu derken eşitlikçe? Ben hiç kayağa çıkmayman. Ben bunu yaşamayman. Bana şu yurda oturaman. Nema yapıp olsa ikkalamızga etsin. Kanı boşla. Hop mayla. Hoş yapırken nege geldin? Birinci nöbette sizlerden keçirim sorugana geldim. Ben keçirmeyman seni. Hoş. İkinci nöbette nema yapayım bar? Dada. Ya dada demem yana. Uzur. Anvar aka. Men sizlarga uylarni qaytarmoqchiman. Xo'sh, keyinchi? Evaziga o'g'lingizga ayting, qizimni tuzatsin. Menga yordam bersin, qizimni ko'zi ko'rsa bo'ldi. Jonimni so'rasangiz, jonimni beraman. Men o'g'lim. Xudo emas. Harakat qilib ko'rish mumkin. Lekin xo'sh tuzalmasa nima qilamiz? Tuzalmasa ham farqi yo'q, uy sizniki. Men uni qaytaraman. Unda uyni birinchi bo'lib bizning nomimizga o'tkazib berasan. Men alda siz nima qilaman? Hozir o'zing aytding-ku. Baribir uyni sizlarga qaytaraman deb. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin men qizimni tuzalishidan umid qilyapman. Yo'q, sen xotiroma. Biz hech qachon bergan va'damizdan tonmaymiz. Lekin sen xavfli bo'lasan. Senga biz ishonmaymiz. Shuning uchun birinchi sen uyni berasan, keyin biz harakat qilib ko'ramiz. Agar ko'nsang shu, ko'nmasang mana uyimiz bor, yashab yuribmiz. Yo'q demaganingiz uchun rahmat. Xatib rahmat deyavermang. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Siz juda ham yaxshi insonsiz. Rahmat. Sizdan bu gaplarni eshitish, bilasizmi? Men buni tasavvur ham qila olmayman. Bu men uchun hayajonli daqiqalar. Qo'ysangiz-chi. Hammasi oddiy gaplar-ku. Bu men uchun oddiy gap emas. Men uchun bu e'tibor hisoblanadi. Ha, aytgancha, sizga sovg'am bor. Ana aka, rahmat. Bu gullar sizga. Oy. Oling.
Bugün o'zi kimni tug'ilgan kuni? Meniki. Shu gulni olishingiz men uchun sovg'adek. Rahmat. Chiroyli gullar ekan. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat e'tiboringiz uchun. Sizga rahmat. Juda ham yoqdi. Biram baxtliman. Bugungi rejalaringiz qanday? Reja bir ikkita bemorlarim kelish kerak. Shularni ko'rib qo'ysam bo'ldi. Bo'ldi. Hozir go'zal men senga parik olib kelaman. Yo'q, hali erta. Birinchi sevgililarim bilan xayrlashib olay. Nima, shu holatdami? Shu holatda. Meni qay ahvolga solishganini bilib qo'yishsin. Ishonching komilmi? Hozir dunyodagi eng xunuk qiz bo'lib turibsan. Ikkalasi ham seni ko'rib qochib ketishmasin tag'in. Hech qayerga qochish olmaydi. Turishimga yordamlash. Go'zal, yana bir gap. Ish qilib hozir ikkalasi urushib ketmaydimi? Urushib bo'lishdi menimcha. Mayli, oxiri bahayr bo'lsin-da. Endi hech narsa unaqa bahayr bo'lmaydi. Nahotki tushunmasang. Men ulardan qasos olyapman. Odamlar o'lishdan oldin jannatga kirish uchun harakat qilishadi, yaxshiliklar qilishadi. Seni qilayotgan ishingni qara. Meni jannatga tushadi deb o'ylayapsanmi? Qani yur ketdik. Xo'p. Oling. Murodga insof kirganiga hech ishongim kelmayapti. Siz nima deb o'ylaysiz? Erimga insof kirmagan xotin bolasi uchun kelgan. A bola shirinda. To'g'ri. Ming vahshiy bo'lmasin. U otaligini, bola esa bolaligini qilyapti. Lekin uyimizni olsak yaxshi bo'lardi dadasi. Juda ham sog'indim. Xudoga aytganimiz bor ekan onasi. Mana uyimizni o'zi qaytyapti. Babajon. Yaxshi aylanib keldinglarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gulnora, Alisher qani? Alisher akam. Nima bo'ldi qizim? Tinchlikmi? Alisherga nimadir bo'ldimi? Gapirsang-chi. Alisher akam bizni xiyobonga tashlab ketib yubordilar. Qayoqqa ketadi? Menimcha go'zalni oldiga. Bu nimasi bo'ldi Xolida? Yaxshi ham kelinning onasi uyda emas. Qanaqangi sharmandagarchilik bu? Uni oldiga bormagandir dadasi. Kelin vahima qilayotgandir. Bor gaplashchi. Ay, hozir. Qalay, yarashibdimi? Soching bo'lmasa ham chiroylisan. Ketamizmi, go'zal? Men siz bilan ketmayman. Bugun bolalaringizni aylantirmoqchi edingiz. Siz bora qoling, ertaga ko'rishamiz. Meni Farhod akam tashlab qo'yadilar. Lekin go'zal, men ularni tashlab kelyapman. Alisher, sen boraver. Qo'rqma, men uni yeb qo'ymayman. Rahmat Alisher aka, kelganingiz uchun. Go'zal, sen ataylab qilyapsanmi? Men senga hali o'yinchoq bo'ldimmi? Men sizga unaqa deganim yo'q. Qolgan shartlaringni ham mana bu Farhod qilaversin. Va'dangizdan qaytasizmi? Yoki meni rashk qilyapsizmi? Nima deb o'ylasang o'yla. Lekin sen meni ustimdan kulding. Aslida o'zim ahmoqman. Senga rozi bo'lgan men ahmoqman. Go'zal, ketdingmi? Ahmoq.
Cin ursun. Cin ursun seni. Cin ursun, cin ursun, cin ursun! Ahmak. Ahmaksan Alişir, ahmaksan, ahmaksan, ahmak! Şu ahmakını mayna osçiliğinde Gülde hatınını köşeye taşlap geliyapsan. Ahmak, ahmak! Mümkün mü kızım? Keli hoca, keli. O'tirinchi bundoq. Qani endi gapiringchi, nima bo'ldi? Oyjon, bu birinchi marta emas. Men go'zalni o'zi bilan ham gaplashdim. Ularni birga ham ko'rdim. Endi esa bizga ham qaramasdan o'sha qo'ng'iroq qilishi bilan uchib ketdilar. Ha, go'zalni ovozini quloqlaringiz bilan eshitdingizmi o'zi? Yo'q. Lekin aniq bilaman o'sha qilgan. Boshqa muammo bo'lganda Alisher ekan bizni tashlab ketmasdi. Ahali aniq eshitmagan ekansiz. Nima qilardingiz bunaqa gaplarni qilib? Oyjon, men aniq bilib turibman. Mana o'zlari qilyaptilar. Menga bering. Alo. Alo, Gulnora. Men onayman. Nega kelinni xafa qilib yuribsan? Oy, og'ir bemor kelib qoldi, shunga ketib qoldi. Aniq bemormidi? Ha, bemor, oyi. Tez kel, bolam. Bo'pti, hozir boraman, oyi. Ana ko'rdingizmi? Og'ir bemor deyapti. Endi har xil narsaga gumon qilavermaydi. Uydan baraka qochadi. Onam qanila? Singlisinikiga ketdi. Keyin onangizga ham to'g'ri muomala qiling. Maryamxon, ko'chadan sizga hech narsa kerak emasmi? Keneye, meni mashinamni siz haydayapsizmi? Eriz, qaytarib bergandan keyin akiz menga bergandilar. Ha, mayli, buyursin. Rahmat. Maryamxon, eriz bilan yarashib oldingizmi? Yo'q, yarashganim yo'q, yarashish niyatim ham yo'q. Ertangdan farzandli bo'lasiz. Shu ahvolda arazlab yurishingiz yaxshimi? Bu yoqda akizam siz o'ylab siqilib yuribdilar. Keyin qo'ni qo'shnilar nima deb o'ylaydi? Kelishomiy, arazlab kepti deb o'ylashmaydimi? Nima, men sizlarga ortiqchalik qilyapmanmi? Keyin keneyi, menga odamlarning nima deyishi qiziq emas. Gap unda emas. Unda nimada? Gapri, tezroq eringiz bilan yarashib uyingizga keting. O'zi 30 ga kirib erga tegdingiz. Qorningiz burningizga tegay deb qoldi. Yana arazlab kelganingizga o'layman. Maryamxon, bitta qaynona bilan erni ko'nglini topish qiyinmi? Shu gaplaringizni akam eshitsa bormi? Essiz akamga umuman mosmassiz. Ha, siz har doimgidek akiz orqasiga bekinasiz. To'g'ri, akizga mosmasdurman. Lekin ularni baxtli qilyapman. Men sizga o'xshab janjal ko'tarayotganim yo'q. Meni hayotimga umuman aralashmang. Eshitdingizmi? Xush kelibsiz, oyijon. Ha, oyijon, sizni xafa qilib qo'ydimmi? Yo'q. Sen bilan gaplashgim kelmayapti. To'g'ri qilasiz. Menimcha bugun charchagansiz. Haligi restoranga borganingizni nazarda tutyapman. Tushunmadim. Sen meni ortimdan kuzatib yuribsanmi? Qo'ysiz, choyjon. Shunchaki tasodifan ko'rib qoldim. Yoningizda kelishgan bir amakiyam bor edi. Balki uni kimligini menga ham aytarsiz. O'chiravozingni uyatsiz. U meni hamkasbim bo'ladi.
O'zingcha har narsani valdiramagin, tushundingmi? Ko'rinishidan hech ham hamkasbingizga o'xshamadi. U amaki sizga oshiqqa o'xshadi. O tarbiyasiz. Men sen onang tengiman, tushundingmi? Shu gaplarni gapirishga uyalmaysanmi? Qaytib bunaqa bema'ni bo'xtonlaring bilan asabimni buzmagin. Bo'xton deysizmi? Ko'rinishingizdan siz ham unga befarqmassiz. Mayli. Mana buni qarang. Eh, oyjonim. Men bilan tortishish befoydaligini qachon tushunasiz? Qiziq. Bu suratlarni go'zal ko'rsa nima deb o'ylarkini? Qizingiz o'lim bilan olishib yotgan bir paytda sizniqib yurgan ishlaringizni qarang. Yo, megajin. O'chiramazingni. Nima endi men bilan go'zalni orasiga tushmoqchimisan? Boshga bitgan balo ekansan-u. Bo'ldi, oyjon. Ko'p ham qizishmang. Xavotir olmang. Buni hech kimga ko'rsatmayman. Faqat bitta shartim bor. Nima menga shart qo'ymoqchimisan, a? Yo'qol. Qo'lingdan kelganini qil. Tushundingmi? O'ylab ko'ring. Balki buni dadajonimga ko'rsatarman. Bilib qo'ysinlar nimalar qilib yurganingizni. O, shaytonni urg'ochisi. Qisqasi, oyjon. Men bilan xuddi hech narsa bo'lmagandek, o'zingizni qizingiz deb muomala qilasiz. Dadam bunga ishonishlari kerak. Bashsharing qursin. Ilon. Bu gapingizni kelishuv deb qabul qilaman. Shayton isidan, nafs o'zidan qocholmay qolgan jayron. Qadri to'kilgan bugun kechilgan iymon mu nomus, arzon mu nomus, sarson mu nomus, nomus sizlarga yolg'on mu nomus, tashlab ketilgan qadri to'kilgan.